Assalomu alaykum, Gold Clinker kuzatib boruvchilari. Mahsulotlarimiz mana chiqib ketish jarayonlarida. Birinchi reys yuklarimiz bularni Cheres Qozog'iston, Rossiyaga olib chiqib ketadigan shopir akamiz bor. Shu orqali chiqib ketyapti. Mana birinchi reys yuklarimiz yuklandi. Bu yerda esa yana 3 ta klientimizga yuklar tayinlanyapti. Bu klientimiz bu boshqa Qirg'izistonlik akamiz o'sha hozir obucheniyani qilyapti. Avval 20 kvadrat olgan edi, hozir ramirlarni qo'yishni o'rganib, bir yo'la 3D formalardan mana qilib zakaz kelgan edi. Qoliplar juda tayyor oldi. Akamiz alohida. Bu mana yuklarimiz 3 ta klientga xudolas tayinlab boryapmiz. Gold Clinker korxonasiga kelinglar, xuddi shunday mahsulotlarni bemalol qilsanglar bo'ladi. Hozir nafaqat bu mahsulotlarni mana obucheniyadan o'tayotgan aka-ukalarimiz ham bor. Erinmasdan borib ko'rsatamiz. Bu yoqda mana yuklar chiqib ketish jarayonlari ham ketyapti. Gold Clinker korxonasida ishlar qizg'in. Bu ikkita zakasimiz. Hozirgi kunda trenddagi ranglar. Orqasini korishniy qilib Toshkentga Dilshod aka o'zimiz ustamiz ishlayapti. Mana orqasi mokri. Bu alohida zakaz Samarqandga. Bular hali 1200 kvadrat zakaz olganimiz, o'shuning davomiga qo'yilyapti. Mana akalarimiz pogruska jarayonlari, dvusvet mramorlarimiz. Mana chiqib ketyapti. Mramorda bizda Gold Clinkerda juda ham ko'p nimalarni ko'rib tursanglar bo'ladi. Mana bu mramorga mana alohida ahamiyat berasizlar Gold Clinker kuzatib boruvchilari. Bu ham alohida o'zi Amerikadagi akamiz zakaz qilgan. Mana shu mramordan qilib beryapsiz. Endi bu mahsulotlarning quyilishligi boshlangan. Bu devorga chiqqanda umuman boshqa narsaga aylanadi. Xudo xolasa. Obucheniyadan o'tayotgan akalarimiz bor. O'zimizni Jala hududidan kelib ish o'rganayotgan Qirg'izistonlik akamiz mramorni mana quyishni o'rgangani kelgan. Qalblarini ham tayinlayapmiz akamiz ham. Bemalol Qirg'izistonlik aka-ukalarimiz akamiz nomerini ham qo'yamiz. Zakazlari bo'lsa bemalol aloqaga chiqadi. Qayerdan aka Qirg'izistonni? Qirg'iziston O'sh, Qorasuvdan. Xudo xolasa. Sifati Gold Clinker bilan birga bir. Akamiz qalay aka? Nasreniyalar qalay akamiz? Jalaqudu xudo xolasa. Gold Clinkerning filiali ochilyapti, qoliplarni zakaz berishga. Bu yoqda mana quyilish jarayonlari ketyapti. Bu yoqda mana yuklanish jarayonlari, dvusvet mram. Yana ko'p savollar tushyapti. Sizlarga zakaz bersa, sirazi tovaringlar tayyor bo'lmaydi. Sifatli bo'lgani uchun odamlar tushunib qoldi bu mahsulot qanaqaligini. Shuni hisobiga sirazi tayyor mahsulotimiz yo'q, ochig'ini aytib o'tamiz. 3 kundan 15 kun ichida zakazlarni tayyorlab beramiz. Sho'praga bu qayerga ketyapti bu yuk? Qo'rg'ontepaga hozir. Kargoga ham bir yo'l ustiga qo'yib, kargoga ham tashab o'tib ketadi. Sizlarni Gold Clinker korxonasida kutamiz. 50 dan oshiq variantdagi toshma qoliplar. Bu barchasi Gold Clinkerda. Yana bir narsani aytib o'tamiz, originalidan adashib qolmanglar. Sizlarni kutib qolamiz.